Jigarjonlar, ana shu 5-ketda joy oldik, she'riyat dom qilamiz degandik-ku. Ba'zi bir odamlar ishonmagan edi-da. Agar kimdir sizga, masalan, orzuyingiz amalga oshmaydigan u orzu desa, agar ishonma. Man yaratganning o'zi hamma narsaga qodir deydi. Qarang, bu yerda ish qanaqa ketyapti. Ana, sekin dom quramiz, sheflar. Ana уже ish qizg'in ketyapti. Harakat qiling endi. Boshlang'ich 30%ini berasiz, где-то 148 million bo'ladi-da. O'shani berasiz, qolgan 5 yilga kam-kam berasiz. Beprosent. Harakat qiling. Agar nima qilsangiz, agar yuraklarini topsangiz, agar man Akfa Buxorodan keldim desangiz agar borku, yana arzon qilib beradilar. Keyin sharti birinchi ana shu o'nta olgan odamga remont bilan под ключ topshiradilar. Ana, agar ko'ngillarini topsangiz borku, bir ikkitasini yana под ключ qilib beradilar siz uchun. Gazni bosing oxiri. Ana, sheflar. Eh, jo'rajonim. Ana shu boshlang'ich 30% bor-ku, 148 million. Ana o'shani bir 2 oy, 3 oyga bo'lak-bo'lak qilib bersangiz ham mayli. 1,5 yil deganga borku, o'ychangiz tax. Ana sekin gilamchani qo'yib yashaysizda. Oh, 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 jo'rajonim bilan ishlashiga qarang. Nasrida qalay. Endi sheflar, man bir xil narsalar esimdan chiqib qoldi. Telefon qiling, telefonga досконально tushuntiradilar sizga.